Assalomu alaykum, hurmatli Mobile Bro kuzatuvchilari. Mana ukamiz Qoraqalpog'istondan ekanlar. Ha? Bitta endi oching qani, do'stim, buni полностью bitta unpacking qiling qani, ko'raylik qani. Ye, buni ochingda, mana bunaqasini saligini. Bu. Mana shu yerdan shuni ochib olsangiz, hurmatli mijozlar, yangi telefon ochilmagan, yangi pachkasi. Ha, buni sovg'aga olyaptilar. Ochib tashlasa mayli, salafanlarni полностью. Ana bu yerdan oching, ha, siz faqat bu tomondan kesib tashlamang faqat. Mana bu yerdan oching endi, do'stim. Bu bunaqasiga ochiladi. O'rtoqlar, endi shunaqasi momentlar ham bo'ladi. Oho, lekin haqiqatda haqiqiy jaydarcha unpacking qildingiz lekin. Bu kishi unpacking qilganlar edi. Gap bo'lishi mumkin emas. Bo'lsa bo'lsin, ey. Temir odam jonidan ustun emas edi-ku, ha? Agar lekin yordingiz lekin unpacking, ishoning, bugun siz yuzda bo'lasiz aka. Ma'qulmi sizga? Yoqdimi? Buni oching endi, bunisini ham yulib tashlang endi. Ey, gap yo'q. Halol mehnat. Qanday aka, tavsiya berasizmi do'konni? Ma'qulmi sizga? Endi bitta obunachilarga ham bir ko'rsataylik, akalarga. O'rtoqlar, kimga qiziq bo'lsa, наличиеda bor. 128 ga 8. Ey, barakasini bersin. Lekin bu korobkani ham lekin Zo'rmi? Choy qilib tashladingiz lekin. Ey, gap. Alloh barakasini bersin. Kayfiyatda aka. Sog' bo'lasiz.